Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekat. Ağrılar hususunda toxtab ötürdük. Endi ikki ağzım ayoqda berayotgan ağrılar to'g'risida kelsa qisman berib o'tib ketdik. Sovuqda hozirgi kunda endi zaruratlarda qanday qaysi holatlarda bu ağrılardan chiqib ketishlik. Kelsa u to'g'risida toxtab o'tdik. Endi ayoq. Xo'sh. Yana beradigan og'riqlar. Arqa tomon quyumich aralash, oldi qismlari, keyin to'pig'da tepa tomoni to panjalarga yaqinga kelay degan holatgacha beriladigan og'riq. Bunday olib qaralganda aşa 3-ta joyga berilyapti. Xo'sh, bu qanaqa og'riq? Qanday? Qayerdan beryapti? U ham sovuqdan beryaptimi? Sovutganlikdanmi? Nima qanaqa? Bu to'g'risida to'xtab o'tadigan bo'lsak, bu og'riq quymishdan siljib qolishlikda bo'ladigan og'riq, xuddi hozirgi aytganimizdek holatda o'zini ko'rsatadi. Ya'ni bu sovuqdan emas. Quymishdan odam noto'g'ri bosib oldi, yon bosh bosib oldi, bir chuqurlikqa bosib oldi. Ba'zi holatlarda masalan mana lestnitsa yo'jisa pastli joy bor-u, ko'rmasdan beixtiyor to'g'ri yuryapman deb turib, orqaga bir yurdi, yo oldiga bir yurvordi, bosh miya haligi joyda tekis xopida hisoblaganida, iyog'i uchun juda katta nagruzka hisobida bo'ladi. Yo bo'lmasam oddiy bosyapman deydi, ozgina kerak bo'lsa 2 yillik balandlikdagi joyda ham bosh miya past bilan teng deb turib qattiq bosib olishlik bilan bosh miya pastigacha hisobini oladida to'xtatishlikdi. Quymishda siljib qolish holatlari. Quymishda siljib qolish holatlarida hozirgi aytganimizdek o'sha masalan 10 oyoqda oladigan bo'lsak 10 oyoq orqa quymish tomon, oldi son tomon. Keyin ayog'da to'pig'ini atrofi, ya'ni oldi tomoniga to barmoqlarga qadar og'riqlar bo'ladi. Bu og'riq qaysi paytlarda bo'ladi? Yurayotganda, harakatda, o'zi tek turgan holatda ham og'riqlar kuzatiladi. Yurayotganda bosimli oqsoqlab yurib turib, picha nima qilingandan keyin sal to'g'riroq bosib ketaveradi. Lekin tek yotgan holatlarda og'riq yaxshilab berib turadi. Uni masalan har xil og'riq qoldiruvchi boshqa bo'lay narsalar, surtishlik, boshqa bo'lay qilishlik, issiq o'tkazishlik, ular ham bunga o'xshasa foyda qilmaydi. Buning uchun nima qilinishi kerak desa, buning uchun quymishdan sop qo'yishlik kerak. Quymishdan solishlik qanday holatlarda bo'ladi? Quymishdan solishlik inson chalqancha yotgan holatda bo'lib bel dumg'aza aralashtirib bosib turib solayotgan odam bosib turib o'ng oyog'idan hozir misol keltirayotgan bo'lsak chap qo'li ichki tomonga tepadamdek qayrib beradi chap qo'li o'ng oyog'i ikkovini beldan bosgan holatda bir-biriga yetkizishga harakat qilib tortiladi. Qattiq bir tortishlik bilan haligi narsa shunday qilib setib joyiga kelib oladi. Bu nima desa, siljigan narsa joyiga kelib oldi. O'sha zahoti ancha og'riqlar qo'yib yuboradi. Keyin faqat quymishda o'zida ozgina og'riq bo'lib yuradi. Ozgina og'riq qachongacha desa, 2 kun, 3 kungacha. U yerda masalan jich ora ochilib qoldimi, suv yig'ilishli holati bo'ladi. U suv tarqalib, tosh so'rilib ketguncha asab tizimalariga ozgina o'zini ta'sirini ko'rsatib turadi. O'shan bilan xudo xohlasa bu oyoqdagi hozirgi biz aytganimizdek quymich son oldi qism to'piq oldi yon tomoni bilan qilingandan qutuladi xudo xohlasa. Bir savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilinaveradi. Bu issiq o'tkazishlik yo biror bir narsa og'riq qoldiradigan narsalar surtishlik bilan ham yillab harakat qilishlik mumkin, lekin bu rezultat olinmaydi. Albatta,
çıkan, siljigan bu holatlarda tabib to'g'ri tushunishligi shart. Yaxshi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.